Xo'sh o'rtoqlar, assalomu alaykum. Bugungi videoni nima haqida qilaman? Mana bu uydan olib ketishlar va plus keyin katta sudimiz haqida. Shu haqida gapiraman. Xo'sh, qaranglar, uydan olib ketishlar haqida birinchi gapiraylik. Mana uydan olib ketishlar. Mana kecha video qo'ydim. Kaliforniyadan qaror chiqdi. Uyga kelib, uydan olib ketmaysan, to sudni qarori bo'lmasa degan qaror chiqdi. Endi bu Kaliforniyani hamma joyga emas, shu Los Angelesga yaqin bo'lgan joylar. Shularda masalan endi ICE odamni uyi, immigrantlarning uyiga kelib, uydan olib ketishga haqqi yo'q. To sudni qarori bo'lmasa. O'zi aslida to sudni qarori bo'lmasa, hech kimni uyidan olib ketishga haqqi yo'q ularni. Lekin bular uyga kelganda, masalan, uyga kelganda qanaqa nimalar bahona bilan keladi. Gapirmoqchi bizga, eshikni och, haqiqatan shu odam yashaydimi degan har xil bahona. Bahona bilan keladi. Shu bahona bilan masalan keldimi? Sudni qarori qo'lida yo'qmi? Siz eshingizni ochishingiz kerak emas. Lekin bizlar eshigimizni ochamiz. Chunki qo'rqamiz, chunki qonun qoidani bilmaymiz. U yerda mana kelyapti, u taqillayapti shu yerda. O'zbekistondan kelgan odam любой babir. Любой babir ochadi. Men bu yerda green card bilan kelgan bo'lsa ham, men uni fuqaroligi bo'lsa ham, baribir ham ular qonun qoidani bilmaydi, o'zidan qo'rqadi, eshikni ochadi. Xo'sh, endi bu hozir videoni men qo'rqmaydiganlardan uchun qilishim kerak. Xo'p, agar siz qonun qoidani bilsangiz, ishingizni ertalab, saharlab kelib taqillatib och deyaptimi? Birinchidan vohimaga tush kerak emas. Bo'lgan ish uzi bo'ldi. Ular uzi ishingizni yonida. To'g'rimi? Baribir sizda agar hozir olib ketishga kelgan. Xo'sh, endi hozir sizning ishingiz mana shu olib ketishni to'xtatish. Harakat qilish to'xtatishga. Shuning uchun masalan taqillatdimi? Siz ham aytasiz, xo'sh, menga bitta san mana shu qog'ozingni. Kimni izlab kelyapsan? Nimaga izlab kelyapsan? Qog'oz bo'ldi qo'lida, qog'ozi bo'ladi. Mana shu qog'ozni eshikda, mana tegida teshigi bo'ladi-ku, do'r. Teshigi bo'ladi. O'g'ilman. Shu teshikdan sizga bunaqa nima qilsin? Tiqsin. Ili ko'rsatsin, os oling, uni o'qing. Qani? U yerda sudyani qarori bormi yo'qmi? Sudga qaror chiqarish kerak. Paloncha Palonchayev, seni deport qilamiz, seni qamoqqa olamiz degan narsa bo'lish kerak. Lekin bularda 99% bunaqa narsa yo'q. Bularda nima bor? Ularni o'zini, AISni o'zini qarori bor. Mana shu odamni detentionga olish kerak, yo izlab yuribmiz, biror narsa shu. Ish qilib shu nimasi? Podpis qo'ygan bo'lsa ham judge, sudya inglizga judge bo'ladi. Order bo'ladi, to'g'rimi? Qaror bo'ladi, sudyaning qarori. Shunaqa sudyaning qarori yo'qmi? Ular sizni uyingizni ichidan olib ketishga haqqi yo'q. Uyingizni ichiga kirishga haqqi yo'q. Ko'chada ushlasa, u boshqa gap. Lekin uyingizga kelib, sudni qarorsiz kirishga mumkin emas. Shuning uchun buni bular ham biladi. Chunki nima qiladi masalan, taqillatadi. Hech kimni eshigini buzib, bolta bilan chopib kirmaydi. Chunki biladi haqqi yo'q. Bizlar o'zimiz ochib beramiz. Ochib berdikmi? Uji bo'ldi. Bularga biz ruxsat berdik kirishga. Ruxsat berdikmi kirishga? Kirdimi? Olib ketishga haqqi bor. To'g'rimi? Agar biz o'zimiz eshikni ochsak. Lekin bular kelsa, qo'rqitadi, u qiladi, eshikni ochtiradi sizga. Endi mana shu narsani Kaliforniyaga, Los Angelesga yaqin bo'lgan joylarga qilishga haqqi yo'q. Biz prosta keldik, izlab keldik, gaplashmoqchi edik, aniqlamoqchi edik. Qani o'sha odam shu yerda yashaydimi yo'qmi? Bunaqa uzi bahonalar ketmaydi. Kaliforniyaga bunga tochka qo'yildi. Tochka qo'yildi. Boshqa joylarga hali bunaqa qaror yo'q. Lekin qanaqa narsa bor? Uyga kirish mumkin emas. Bu hamma joyda bir xil turibdi. Lekin bular kelsa, mana Nyu-Yorkka keladimi, Ohayoga keladimi,
Chicago, Illinois'ga keladimi? Yana biz Missouri'ga keladimi? Bular taqillatadi. O, biz ICE'dan, yo biz politsiyadan. Eshikni och. Shunaqa odam shu yerda bormi deb nima qiladi? Aytadi. Ha, hech kimni qamoqqa olamiz deb eshikni och demaydi. Ha, biz eshikni ochamiz, eshikni ochdik, mana mat kir degani. Kir dedim, bo'ldi. Как будто sizni hozir ko'chada ushlaganday bo'ladi. Uyga kirishga haqqi yo'q umuman. Shuning uchun shuni farqiga borish kerak. Uyingizga keldimi? Shoshmasdan, vohimaga tushmasdan gapirish kerak. Baribir sizni olib ketadi. Ha, shunaqa bu shunaqa ekan. Birinchi sal, ha, nafasni to'g'irlab olib, o'ziga kelib, vohimaga tushmasdan bitta menga qaroringni ko'rsat, ko'ray. Agar ko'rdingizki, sudiy qaror yo'qmi, nima deysiz? Kechirasiz, bu yerda sudiy qarori emas bu. Bu immigratsiyani o'zini qarori. Menga sudiy qarori kerak. Meni qamoqqa oladigan ilm meni uyimga kirish mumkin. Kirib uyga kirishga mumkin bo'lgan o'zi ham qaror ham bo'lish kerak. Shunaqa qaror bo'lsa, keyin men eshikni ochaman. Bo'lmasa, mayli kechiring, kechiringlar. Deb o'sha bo'ldi, gaplashib o'tirmanglar. Gaplashib o'tirmanglar. Bo'ldi. Umuman savol javob qilmanglar, bo'ldi. O'zi uchib ular ketadi. Tamom. O'zi ketadi. Endi bunaqa ham men tushunaman, har kim qila olmaydi. Har kim ular bilan savol javob qila olmaydi. Men uni green kartasi bo'lsa ham, birinchi ijaraga o'tirgan bo'lsangiz ham, uning ming green kartasi bo'lsa ham, fuqaroligi bo'lsa, qarindoshingiz bo'lsa, u o'zidan qo'rqadi. Ey, hozir menga bunaqa bo'lishi mumkin. Ey, menga bunaqa bo'lishi mumkin. Aslida hech narsa bo'lmaydi. Aslida. Endi buni tushunadigan bo'l, tushunmaydigan bo'l. Lekin men baribir bu videoni qilyapman, baribir bu ma'lumot kerakli odamga yetib boradi. Shu 1000 tadan hech bo'lmasa bitta odam men aytgan narsani qiladi. O'zi men videolar menga odamlar aloqa chiqqanda o'zi aytadi, "O'sha video qilgandingiz, shunaqa degandingiz, va boshqa masalalar bo'yicha. Shunday qildim, masalan, green card oldim, shunday qildim, masalan, parol bilan chiqdim, shunday qildim, masalan, sudimni yutdim" degan gaplarni men eshitamanda. Men o'ylardimki, bu odamlar ko'p tushunmaydi, bilmaydi. Yo, tushunadigan tushunadi. O'zi gap egasini topadi, bilasizmi? Shuning uchun endi yana bitta shu joyda bitta narsani nima aniqlashim aniqlik kiritish kerak. Mana bular kelganda immigratsiya kelganda nimaga orqasida faqat ICE deb yozmaydi, yo immigratsiya deb yozmaydi. Orqasida hammasini bularni ICE deb yoziladi, keyin polis. ICE va polis ikkita narsa yoziladi. Yo immigration, yo polis. Polis degan narsa ham bor. Bu mana shu polis degan narsa politsiyani bilan nimaga yozadi orqaga? Mana shu bo'lmasa masalan ICE alohida tashkilot, politsiya alohida tashkilot. ICE bu davlatni o'ziga tegishli, federal davlatga tegishli tashkilot, organ. Politsiya bu davlatga emas, bu shtatga, viloyatga tegishli. Lekin bular yozganda orqasida nima deb yozadi? ICE deb yozadi, keyin politsiya deb yoziladi odamlarni chalg'itish uchun. Chunki ICE ni uyga kirishga haqqi yo'q. To sudni qarori bo'lmasa. Politsiyaniki balkim bo'lishi mumkin. Ba'zi holatlarda. Shuning uchun bular orqasida politsiya deb ham yozadi. Shu ishqi maqsad nima o'rtoqlar? Uyga o'qtarib keldimi? To sudni qarori bo'lmasa, siz bilan vobshe gapirish ham kerak emas. Uni ichkariga kirish ham mumkin emas. To o'zingiz eshikni ochib bermasangiz. Endi mana shunaqa narsa Kaliforniyada to'xtatildi. Daji uyiga kelmaysan ham. Undan so'ramaysan ham. Bunaqa qilishingga haqqing yo'q. Prosta kelib, biz so'ramoqchi edik, prosta o'qtarib keldik, lekin hibsga olamiz. Biladi o'zi. Bunaqa qilishga haqqi yo'q, bunga tochqa qo'yildi. Endi yana bir marta aytaman, Kaliforniya ham hamma shtatda emas. Shu Los Angelesga yaqin bo'lgan joylarga. Endi shu qaror bo'lgani bilan ham bular baribir shunaqa qilishi mumkinmi? Albatta. Chunki qaror chiqqanimdan u ICE'da hamma ham o'zini ishini bilmaydi. Hamma ham o'zini ishini bilmaydi. Kelganda ham ular nima uchun kelishi mumkin? Qarorni bilmasligi mumkin. Ishida professional emas. Yo, qarorni bilsa ham, ishida professional bo'lsa ham keladiki, keladi, baribir o'ylaydiki, baribir qo'rqadi bu. Bargi babim hech nima qilmaydi deb o'ylaydi.
Baribir hech nima qilmaydi deb o'ylaydi. Qo'rqadi deb shunda keladi. Shuning uchun bu Kaliforniyada bo'lasizmi, boshqa shtatda bo'lasizmi? Endi ha, kamaylik, Kaliforniya gapirmaylik, boshqa shtatlarni gapiraylik. Keldimi? Uyingizga o'zi o'qtarib keldimi? Ha, bemalol, shoshmasdan, qanisan? Dokumentni menga ko'rsat deb uni olish kerak. To'g sudyaning qarori bo'lmasa, bo'ldi, ochish kerak emas. Endi yana o'z bitta muhim, yana bitta muhim narsani aytishim kerak. Bizani o'zbeklarda kelganda oxirgi vaqt faqat ice kelmayapti-da, 1-fevral kelyapti. Fevral kelyapti. Fevral kelsa, uji manimcha eshikni ochmasangiz bo'lmaydi. Agar fevral bo'lsa. Chunki ularga vakolat kattaroq. Ularga ular uyingizgacha keldimi, znach ularda hamma dokument asoslar bo'lish kerak. Shunda ham ikir chikirlari bor. Uyga kirish mumkinmi, mumkin emasmi? Buni ham bir aniqlashim kerak. Lekin FBRda vakolat ancha katta. Mana shu o'rtoqlar, endi bu uydan olib ketishlar bo'yicha. Menga shunaqa voqea bo'lgandi 2018-yil. 2018-yil o'xtarib kelgandi bittasiga, mana paruchatil bo'lgandi. O'xtarib keldi. Ertalab soat 6 da taqar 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 nima qilyapti? Eshikni taqillatyapti. Men aytdim, sudni qarori bormi? Sudni qarori bormi yo'qmi? Sudni qarori bo'lsa menga ko'rsat degandim. Menga tiq yuboryapti, menga tiqdi shu teshikni o'rag'iligidan eshikni. Ko'rdim, u sudni qarori emas, o'zini immigratsionni nimasi, shu departamenti direktorimi kim qaysi qo'l qo'ygan. Men aytdim, bu narsa dedim. Birinchidan bu sudya, birinchidan bu dedim, sudyaning nimasi emas. Sudyani qarori emas. Bu birinchi. Ikkinchidan dedim, sen xato qilib kelding. U men paruchatil bo'lgan odamni izlab kelmagan, boshqa odamni izlab kelgan. Boshqa odamni izlab kelgan. Aytaymanki, bu ikkinchidan deyapman. Bu meni odamim emas. Umuman boshqa odam, bunaqa odam bu yerda yashamayapti deyapman. Ular menga nima dedi? Yo, baribir biz bitta kiraylik, bitta ko'raylik, qani haqiqatdan yashaydimi yo'qmi deb. Bu ham bahona. Bu ham bahona. Bular ham shunaqa qilishi mumkinmi? Masalan, sudni qarori yo'q, immigratsiyani qarori, hech qanaqa immigratsiya dokumenti yo'q qo'lida, lekin biladiki, shu odam shu yerda yashaydi, boshqa bir qog'oz bilan keladi, boshqa bir qog'ozni sizga ko'rsatadi-yu, kirdimi, uyga kirdimi, uyga kirgandan keyin shu bo'ldi, vakolat ularniki. Xohlagan ishini qiladi. Kirdimi, masalan, boshqa odamni dokumentini ko'rsatib, izlab kelyapmiz deb kirdi, lekin masalan, uyimda masalan, boshqa odamlar o'tiribdi, ularning dokumenti yo'q. Ularni olib ketishga haqqi bormi? Albatta. Shuning uchun bular har xil o'yin qiladi. O'yin qiladi. Biza shuning uchun bularni o'yinini bilishimiz kerak, ularni o'yini bo'yicha bizlar ham o'ynashimiz kerak. Mana shu. Mana shu. Masalan, eshikni ochmayman, ochsam meni o'zi deport qiladi, menga masalan bu yomonlik qiladi, u qiladi, bu narsa bu yerda bunaqa narsa yo'q. Bu yerda bular nimani qonunni buzishi kerak emas. Qonunni buzdimi, o'zi ishdan ketadi. Bu yerda Tramp bo'ladimi, Biden bo'ladimi, Bidenning o'g'li bo'ladimi, bu yerda qonun, qaror, nimalar bir xil. Prosta hammamiz ham nimani bilmaymiz-da biz. O'zimizni haqqlarimizni bilmaymiz. Shuning uchun mana shunaqa endi olib ketishlar bo'yicha endi o'ylaymanki, shu qancha odam tomosha qilsa ham, 1000 ta odam tomosha qilsa ham, shu bittasiga yetib borsa yetarli men uchun. Mana shu. Endi sudlarimiz bo'yicha agar gapirsak, mana o'z sudlarimiz cho'zilyapti, prokurorlar cho'zayapti, sudni qilmoqchi emas. Endi birinchidan sud bo'lgan taqdirda ham, biz ertaga sud kunini masalan belgilasa ham, o'zimizning katta sudimiz bo'yicha, ungacha nima bo'ladi? Ungacha o'zi mana sudga qancha qo'shilgan odamlar bo'lsa, anchasi chiqib ketdi, bir 10 tasimi, 8 tasi qolgandi. Mana shu 10 tami 8 tasini uje sudya uje mana yaqinda ko'pchiniki bo'ladi. To'g'ri bilan biz katta sudga boramiz, hammani uje sudi bo'lgan bo'ladi. Hammani sudi bo'lgan bo'ladi, endi keyin u katta sudni foydasi bo'ladimi yo'qmi, u katta savol. Bu birinchidan. Ikkinchidan, katta sudga borganimizda bular nimani ko'rsatadi? Sen bizani sudimiz bo'yicha, biz sudni boshlagan payti hech kimni hali detentsiyadan chiqarmardi. Gaplar chiqqan edi, videolar chiqqan edi. Hamma o'zbeklarni tiqamiz, birontasini chiqarmaymiz, to ishi ichida hal bo'lmasa degandi. Endi bunaqa narsalar mana videolarni olib tashadi. To'g'rimi? O'zi mana o'zi odamlarni qo'yib yuboryapti.
ancha odamni qo'yib yubordi. Buni hamma bilamiz. Shu narsa bilan endi sudga keladi. Aytsa, biz nima deydi sudyaga? O'rtoq sudya bular aytdi, aytayaptiki, hamma o'zbeklarga shunday qilyapti. Lekin biz hamma o'zbeklar qilganimiz yo'q. Masalan, 100 ta kirgan bo'lsa, o'zbek, masalan, biz 80 tasini masalan qo'yib yubordik. Hech qanaqa nimasi yo'q. Minus joyi yo'q, lekin mana 20 tasi bizda shubha bor. Shuning uchun bularni qo'ymayapmiz. Bizani nimamiz bor-ku, haqqimiz bor-ku, bularni ushlab o'tirishga, bularni tekshirishga. Qani haqiqatan ham bular har xil oqimlarga tegishli odamlarmi, yo'qmi degan gapni aytadi. Bu gapni aytgandan keyin sudya albatta ishonadimi? Albatta ishonadi. Statistikani ko'radi. O'zbeklarni mana qo'yib yuboryapti. Anchasini qo'yib yuboryapti. Ha, 10 ta 20 tasini endi qo'pol qilib aytayapman. Ushab o'tiribdi, ushab o'tirishga bahonasi bor. Bahonasi u yolg'on bo'lsa ham, o'zidan chiqargan shubha bo'lsa ham, baribir bu bahonada. Hammaga bunaqa ish qilayotgan bo'lsa, u boshqa narsa edi. Ammo bu dekabrgacha pashti hammaga shunaqa edi. Hech kimni qo'ymayotgandi. Mana endi qo'yyapti. Xo'sh, mana endi sudimizdan keyin mana Biden o'zi nima qildi? Mana shu o'zbeklarga bo'lgan qarshi, siyosatni qonunlashtirmoqchi. Lekin qonunlashtirayotgan paytda nima deyapti? O'zbeklarga qarshi degani yo'q. Agar kimda har xil terrorist oqimlarga nimasi bo'lsa, shubhamiz bo'lsa, shu odam shu har xil terrorist yoki har xil oqimlarga tegishli bo'lsa, nimasi bo'lsa, agar bu odamni biron ularni bog'laydigan narsa bo'lsa, shubhamiz bo'lsa, bunaqa odamlarni qo'ymaymiz. Bunaqa odamlarga nima bermaymiz deyapti endi. Boshpana bermaymiz. Birdan uni deport qilamiz, birdan deportatsiyaga qo'yamiz. Hech qanaqa sud-putsiz deyapti. Mana avval shu qaror bor edi. O'zbeklarga qarshi edi. Ana endi nima qilyapti? Bitta qilayotgan ishi o'zbek degan joyni yo'qotyapti-yu. Kimni minusi bo'lsa, kim mana shu jinoiy ish, jinoiy javobgarlikka tortilgan bo'lsa, yo'q, terrorist bo'lsa, terrorizlarga nimasi bo'lsa, bog'liqligi bo'lsa, shunaqalarni qo'ymaymiz-da. Bunaqalar kimdan chiqadi? Qayerdan chiqadi? Bular O'rta Osiyodan chiqadi, ya'ni qayerdan chiqadi? O'rta Osiyodan kelgan odamlar bo'ladi. Hozir kim ko'p kelyapti? O'zbeklar ko'p kelyapti, tojiklar ko'p kelyapti, qirg'izlar mana kelyapti, to'g'rimi? Shularga. Shuning uchun mana shunaqa o'rtoqlar gaplar, o'zicha ko'ramiz qani, qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi. Mana shu. Endi xudo xolasa o'sha ishlar ham ancha hozir o'ziga kelyapti. O'sha endi ulguryapman. Mana anchadan mana video qilganim yo'q, Telegramda chiqqanim yo'q, YouTube live qilganim yo'q. Chunki mana bu o'zimni ishlarim bilan qilayotgandim. Odam ko'p edi. Mana endi hozir bir haftami, mumkinmi? Xudo xolasa hamma ishlarni tugatib, endi normal holatga kelamiz. Yana endi videolarni boshlaymiz, yana live-larni boshlaymiz. Endi bemalol bo'ladi. Mana shunaqa gaplar o'rtoqlar. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar.